Avanam bor olur ki bek kim özü? Olur ki bek German sosyologi, u judayam aktiv sosyolog bo'lgan mana shu atrof muhitni haligi ifloslanishi bilan bo'layotgan voqealar yoki dunyo hamjamiyatini e'tiboriga tushirish mana shu narsani ishlarida juda faol ishtirok etgan, demak sosyologlardan biri hisoblanadi. U ko'proq mana shu bizning jamiyatimizdagi atrof muhitni bulg'anishiga bo'lgan loqaydlikni o'rgangan, kontrol qilib bo'lmaydigan va ishonchsizlik bizda zamonaviylik bilan chambarchas bog'liqligini kuzatgan. Demak, bu narsa o'sha sanoatlashuv bilan boshlangan. Hozir biz o'sha bo'lim bilan gaplashib o'tamiz. Uni o'sha asarida eng asosiy haliga e'tibor qaratilgan mavzular, demak, sanoatlashuv, atrof muhit sotsiologiyasi, kosmopolitanizm, globalizm va u yaratgan terminlarni ba'zi birlariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, u ikkinchi modernizm degan terminni yaratgan. Demak, ikkinchi modernizm deganda nimani tushunamiz? Biz mana postmodernizm deymiz. U postmodernizm demaganda shuni ikkinchi modernizm deb atagan, demak. Refleksiv zamonaviylashuv nima degani? Refleksiv zamonaviylashuv degani bizda hozirgi mana hozir siz bilan qilayotgan ishimiz. Demak, hozir o'zimizda bo'layotgan muammolarga o'zimizda reflection yoki bo'lmasam o'shani tahlillari bilan shug'ullanishimiz. Ko'proq insoniyatni e'tibori kelajak degan mavzuga qaratilgan bo'lgan zamonni, demak, refleksiv zamonaviylashuv deb atagan Ulrich Beck.